Oyjonga shunaqa zo'r sovg'a olganimizni bilsalar, rosa xursand bo'ladilar. Voy, rosa shu sovg'ani xohlayotgandilar. Syurpriz qila qolsangchi. Rostdan ham. Siz sovg'ani olingda, Ha. man kim oling. Oyjon kirib kelsa, sovg'a yo'q deb o'ylaydilar. Dadam chiqib kelaman. Bizni shunchaki tabriklaymiz. Qani nima debkanlar? Xo'p, xo'p. Voy, assalomu Alaykum assalom. Shukrona kuningiz bilan tabriklaymiz, Voy, oyijon. rahmat, rahmat, rahmat. Voy, rahmat bolam, rahmat. Ani qurumsoq Kamola qani? Turqsuv. Mana tabriklamadi bu yil ham. Har yili tabriklamaydi mani. Uydagilar ham qurumsoq, o'zi ham qurumsoq. Mana sizlar keldinglar, mani tabriklayapsizlar, qarang. Olmayman deganman. O'g'lim yo'q, ona shuni olaman deb turib oldi. Menga yoqmagan. Bidir bidir qiladi, onasi ham mana shunaqa edi uni. Tegi past ularni. Anaqa, oyijon, sizga sovg'amiz bor edi. Voy, rostdanmi? Qani sovg'a? Tabriklayman, oyijon. Rahmat bolam.